Muoz ibn Jabal aytadilar: "Ta'allamul ilm, ilm olinglar. U ilm biz yuqorida aytgandek diniy, dunyoviy ilm bo'lsin. Fa inna ta'lamuhu hasana, ilm olishni o'zi yaxshilikdir, o'zi go'zal ish deyaptilar. Va talabahu ibada, ilm yo'lida yurishlik, ertalab turib sovuqda papkani ko'tarib institutga ketyaptimi, oliygohga ketyaptimi, maktabga ketyaptimi, madrasaga ketyaptimi, mana shu yo'li yurishning o'zi ibodatdir deyaptilar. Va muzakaratuhu tasbih, demak talabalar bir-biri bilan kelinglar bir muzokara qilaylik. Men mana uni yodladim, bir tekshirib ko'ringchi. Qani siz o'qiganingizni menga bir aytingchi deb bir-birlari bilan fikr almashib boyagi o'qiganini muzokara qilishligi esa tasbih deyaptilar. Val bahtu anhu jihad deyaptilar. Demak, izlanish, modul yozish, diplom ish yoqlash, mana bu ishlar jihoddir deyaptilar. Va badluhu qurba, endi ilm berish Allohga yaqinlashishdir deyaptilar. Va ta'limuhu man la ya'lamuhu va sadaqa, bilmagan odamga bir narsani bildirib qo'yish esa bu ulkan sadaqadir deyaptilar. Abdullah ibn Umar aytadilar: "Majlisu fiqh khayrun min ibadati 60 sana." Ana qarang endi, ilm majlisida ozroq bo'lsa ham, yarim soatlik majlismi, 15 minutlik majlismi, ya'ni e'lon qildida bir yarim soat, endi bizni jumadan avvalgi ilm soatimiz yarim soatlik. Mana shu yarim soatlik ilmda o'tirgan bo'lsa deyaptilar, bu 60 yil ibodatdan yaxshidir deyaptilar. Chunki ilmsiz odam qilgan ibodatidan foyda yo'q. Ilm uni ibodatiga ham, hayotiga ham ozuqadir deyaptilar. Va qila khayrul mawahib al-aql va sharrul basaib al-jah. Alloh taolo tomonidan insonga berilgan mukofotlarni, yaxshiliklarni eng yaxshisi, eng ulkani, eng oliysi demak bu aqldir deyaptilar. Endi kutilmaganda shop ertalab chiqsangiz, mashinangiz yo'q-ku. Ha? Xudo saqlasin. Shu do'konga borsangiz, do'konning eshigi ochiq turibdi, kirsangiz mol yo'q. Ha? Kutilmaganda tasodif kelgan mana bu muammolar muammo emas deyaptilar, qarang. Birdan bir musibatga ro'baro kelib qolishliging bu muammo emas. Muammolarning eng muammosi. Ertalab chiqsangiz, boyaga biz aytgandek, mashina yo'q bo'lib ketgandan ham eng yomoni demak bu ilmsizlikdir deyaptilar. Ilmsizlikdir. Sizni va sizni farzandlaringizni ilmsiz bo'lishligi bu eng yomon narsa. Men va meni farzandlarimni ilmsiz bo'lishligi bu eng yomon narsa.